Assalomu alaykum, kanal a'zolari. Yog'ochdan eshik romlarimiz tayyor. Ko'ringlar. Bular yog'ochdan eshiklarimiz tayyor bo'ldi. Avval tashqarisiga akfa ummat berganmiz. Akfa mobil rangda, ana shunga moslab mobil rangda yog'ochdan eshiklarni tayyorladik ichkari zallarga. Набережный yog'ochlardan bir o'ngga, ikkiyu o'nlik eshiklarni ikki xonat, ikkalasi ham bir o'ngga, bir chapga. Bunimiz 90ga ikki o'nlik. Bularimiz xuddi shunaqa yopiq holatda S fasonda bo'lgan, dillar ro'yli ochilgan. Kalva kanizlari shu holatga moslab qilingan. Kesaklarimiz 15lik, 8ga 1,5 salkam ikkilik narsalar qalinlar qilingan. Hamma yoq bizda qalin. Zamonlar, xudo xohlasa, zo'r. Egasi shu rangda qilib bering, tilla rangda dedi. Shunga moslab zamonlarni qo'yib bering. Xizmatlar aloqa 96 624 31 14, Abdulla usta, Andijon viloyati, Buloqboshi tumani, O'zbekiston bo'ylab xizmatdamiz. Vodiy bo'ylab dastavkamiz bor.